Bugün yana bitta baxtli vatandoshimiz va jonimiz Sumbulaxon opamizni tavallud topgan kunlari. Bugun qutlug' 50 yoshni qarshi olibdilar. Bajonimizga uzoq umr tilaymiz, sog'lik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik, farzandlar, dinmatlar, baxt kamolini ko'rishlarini tilab qolamiz. Aynan musofir eldi yurgan singillari Shalolaxonni nomidan tabriklaymiz. Vaqalavarisi onajonlari Fatima momamizni, ukalari Ruqiya, Guliston, O'tkirbek, Hamdanbek, Shirali va singillari Shalola, Ro'zaxon, Mohinura va giyovlari Muzaffar, Shermatjon, Alijon va kelinlari Sadoqat, Oyzira, Erkatoy, qizlari Gulbahorni nomidan tabriklaymiz. Xullas barcha yaqinlarni, qarmi qarindosh, og'a ina, singillarni nomidan alohida tabriklaymiz. Va kuyda aytiladigan she'rimizni singillar nomidan, ukajonlari nomidan qabul qilinadilar. Opa jonim, jonim opam, mehr daryo qalqonim opam, menga sirdosh ham dardkashim, shirin so'zim jonim opam. Baxti qaroman men demang, qalbi yaroman men demang, dardi a'loman men demang. Mehribonim jonim opam, g'amlaringiz go'yo daryo dengizdir, kuyinmangiz barin unutingsiz, bu dunyo o'tkinchi bilingiz, baxtdan hamisha kulib yashangiz. Tilagim shudur jonim opam, jannatlarda qasringiz bo'lsin, yuzga kiring yig'lamang faqat, Javlonbekning ruhi shod bo'lsin. Opa jonimizni shunga tavallud topgan kunlari bilan yana bir bora tabriklaymiz. Opa jonim.